Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Toshkentdan Rossiyaga ketadigan reyslarimiz yana bittasi yo'lga qo'yildi. Sharoitlari juda zo'r, tualet, telefon zaryad qiladigan joy, kamera наблюдения, холодильник, barcha sharoitlar bor. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qila olamiz. Biz hozir ichidagi sharoitlarni ko'rsatib o'tamiz. Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Alaykum assalom. Siz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha. Avtobus so'ramoqchi edim. Necha marta borib keldingiz mana shu yerga? Men shu necha yillardan beri shu avtobusni faqat Allohga shukr. Qo'yilgandan beri. Ha, qo'yilgandan beri. Ha, yaxshi sharoitlar. Kelishim ham, Toshkent ketishim ham avtobusdan. Nima desangiz, spokoyno ketasiz, bemalol ketasiz, qisilmaysiz va tez adashmaydi, Allohga shukr. Sharoit yaxshi, shopirlar ham Allohga shukr. Shuncha yildan beri qatnayapman. Hammasi yaxshi. Rahmat.